Nima bo'pti? Buvingni qara, shu yoshlarda bloger bo'lmoqchilik. Voy, berib. Voy. Endi nima qilamiz? Video olamiz. Qanaqa video? Buving kasal bo'lganda nimalar bo'ladi? Shu yetmay turdi o'z. Voy buvi, erga tegmaysizmi? To'y bo'ladimi endi? Yo'q, piar qilamiz, shov-shuvli bo'ladi. Nimaga boya? Va nihoyat buvingga barterga reklama chiqibdi. Tekinga nima jo'natishdi buvi? Kafallik yuborishibdi. Endi ssenariy yozishimiz kerak. Kimga mabodo yumshoqqina, qattiqqina kafalliklar kerak bo'lsa, Buvi shu shartmi? shart, rekka chiqamiz. Shamitiq. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life, it's a new life for me. Bolam, hech internetga yolchimadim-da. Buvi, Uztelecom ishlatsangiz bo'ladi-ku, bilasizmi? Hozirgi kunda Uztelecom 700 dan ortiq o'zini ba'zi stansiyalarni modernizatsiya qildi va bundan tashqari butun mamlakat bo'ylab 5G tarmog'ini quryapti. Oxirgi 2 oy ichida ularni 4G va 5G standartlariga o'tkazdi. Bundan tashqari 100 dan ortiq yangi aloqa obyektlarini barpo etdi. Shuni voqea aytmaysanmi? Buvim TikTok olish yig'ishtirib food blogerlik boshlaganlar. Hozir ovqatlarga baho beramiz. Ovqatga tush. Buvi!